Kun original mahsulotlarimiz kelgan, zakazlar kelgan. Anchadan beri kelmay qolgan, 1-2 oydan beri yo'q narsalar bor. Shular haqida gapiraman. Ularni ishlatadigan klientlarimiz ko'p. Iloji bo'lsa like bosib qo'ying. Qolganlarga ham yetib borsin. Hamma ham bilmaydi. Mana bu narsalar. Emulsiyasi, toneri, bitta klientimiz bor. Like bosib qo'ying. Shu kelgan, kutib yuruvdik 3 oydan beri. Shuni o'zini пенка si yo'q hozircha, uni o'rniga mana bu narsani beryapmiz. Bemalol internetdan ko'rib bilsangiz bo'ladi. Yaxshi narsa, tavsiya qilamiz. И Notni kukuni pudralarning nomerlari kelgan 1 2 3. Ikki xil тени, mana тени inhalerlardan. Buni yana 3-4 xil varianti bor bizada. Original hammasi. И mana bunaqa zakazlar kelgan, narxlari juda ham zo'r. Chanel, Inglot бородка, kukuni pudrasi, baza baza fluid, Versace originalimiz tip-tiniq bo'ladi. Paketida ham bir dona chiziq bo'lmaydi. Mana ko'rasizlar buni 90 grammlik. Mana bunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, bir kunda, 2 kunda yetkazib beramiz. Zakaz bilan keladi. Tugab qolgan mahsulotlarimiz har 2 kunda, bir kunda kelib turadi. O'zingizni xohishingizga moslab zakazingiz bo'lsa, taxlab yetkazib beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Instagramda, Telegramda, YouTube'da bormiz. Yozsangiz o'zingizga mos mahsulotlarni yig'ib, kunduz uchun, kechqurun uchun o'zingizni turiga qarab набор yig'ib beramiz и доставка miz bor. Butun O'zbekiston bo'ylab.